yo'l infratuzilmasini yaxshilash maqsadida olib borilayotgan sayyoh harakatlar Samarqand, uning tarixiy shuhrati va salobatiga zamonaviy qiyofa kasb etmoqda. Raqamlarga to'xtaladigan bo'lsak, bugungi kunda shaharda jami 1821 ta ko'cha mavjud bo'lib, ularning umumiy uzunligi 848.6 kilometrni tashkil etadi. Shundan 444.6 kilometri shahar markaziy ko'chalari bo'lsa, 403.4 kilometri shahar ichki ko'chalari hisoblanadi. Mazkur yo'llarni o'z muddatida ta'mirlash va belgilangan me'yorlar asosida saqlash bo'yicha Avtomobil yo'llari qo'mitasi tomonidan zaruriy chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Bugun shaharning aksariyat ko'chalarida bunyodkorlik ishlari keng quloch olgan. Xususan Qo'qni va Navqiron o'lkaning turistik manzillariga olib boruvchi 110 kilometrlik yo'l qayta ta'mirlanib, ustiga asfalt qoplamalari yotqizilmoqda. Davlatimiz rahbari tashabbuslari bilan hozir turgan ko'chamiz Usta Umar Jo'raqulov ko'chasi Samarqand shahar bilan Samarqand turizm markazini bog'lovchi asosiy ko'cha bo'lib, bu ko'chada rekonstruksiya ishlarini amalga oshirdik. Bugun oxirgi ustki qatlam asfalt beton yotqizish ishlarini amalga oshirmoqdamiz. Keyingi bir 5 yil ichida biz juda katta yo'l sohasida o'zgarishlar qilib, yangi texnologiyalar olib kirganmiz. Bu oldingi qilingan ishlarimizga nisbatan tekisligini 4 baravar aniqlikda amalga oshiriladi. Yo'llarning chidamliligini ta'minlash maqsadida loyihaga germaniyalik va turkiyalik mutaxassislar jalb qilingan. Ularning tavsiyalari asosida asfalt yotqizish bosqichi yangi strategiya asosida olib borilmoqda. Toshkent sichas Samarqand siz idiot sichas ochun balchoya. Men Toshkent va Samarqand shaharlaridagi yo'l sozlik ishlarida ishtirok etib, o'z tajribam asosida tavsiyalar berib kelyapman. Maqsad jahon andozalariga mos keluvchi yo'llarni shakllantirishdan iborat. Hozirgi kunda asfaltning so'nggi qatlamini qorish bilan shug'ullanyapmiz. Aytish joizki, O'zbekistonda so'nggi yillarda avtomobil yo'llarini qurish loyihalari ancha takomillashgan. Natijani esa shu yerda ko'rishimiz mumkin. Yurtingizda shunday mahalliy mutaxassislar borligidan xursandman. Kelajakda yo'llarni yanada chidamli va mustahkam qilib qurish rejasi bor. And we are working together with avtomobil komitesi all together. 3 yildan beri avtomobil yo'llari qo'mitasi bilan birga faoliyat yuritib kelyapman. Biz qurayotgan yo'llar jahon standartlariga javob beradi. Sababi, mazkur jarayonda maxsus xomashyo va materiallardan foydalanyapmiz. Ko'rib turganingizdek, asfalt qorishga ham eng so'nggi rusumdagi uskunalar jalb qilingan. Mana shu 3 ta muhim komponent, ya'ni yuqori texnologiyalar, sifatli xomashyo va xalqaro ekspertiza mukammal yo'llarni barpo etishda kerak bo'ladi. Loyiha dizayniga ko'ra, agarda mazkur hududda hech qanday qazish ishlari olib borilmasa, yo'llar aholiga 15 yil xizmat qiladi. Obyektni qurish va qayta ta'mirlashda yo'l sozlikning har bir elementi inobatga olingan. Zavodda beton qorishmalarini ishlab chiqarishdan to asfalt yotqizgungacha bo'lgan texnologik jarayon yo'l qurish ishlari sifatini nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan kuzatib borilmoqda. Hozir bizada asfalt qorishmasi zavodda ishlab chiqarishdan tortib to joyigacha yotqizish jarayonida uni issiqligida, o'sha temperatura haroratida, inert materiallar qo'shilishida, boshqa hamma jarayonlarda nazorat olib borilyapti. Agar biron bir kamchilik aniqlansa, bartaraf etish choralari ko'rilib, bartaraf etilyapti. Ayni kunlarda yo'llar bo'yida pardoz ishlari o'z yakuniga yetib, mahalliy aholining bunday tub o'zgarishlardan ko'ngli to'lmoqda. Quvonib ketyapman. Mumsilimi ko'rinmagan narsalar bo'lyapti 5-6 yil ichida bega. Prezidentimizga katta rahmat. Mana shu yerda o'zbek yigitlari shundaqa shijoat bilan ishlashyaptiki, bir kunda mana bosilgan asfaltlarni ko'rib, bizlar quvonib ketyapmiz. Asfaltlarni qarangizlar, hayotda bo'lgan yo'q. Traktor bilan bir kunga bir marta og'darib qo'yaydi, mana shu bundan ketaydi. Buni qarang, bir oqshomda qilinyapti bu asfaltlar. Aholiga qiyinchilik yo'q. Gaz, svet, suv, muammo degan narsa yo'q. Oldin bor edi, hozir yo'q. Kanalizatsiyalargacha bor. Hamma sharoitimiz yetdi. Bor. Haydovchilar hech mahalliy aholiga qiyinchilik tug'dirgan yo'q. Addeni yo'llar. U tomonga addeni, bu tomonga addeni, avtobus addeni yuradi. Hamma sharoit yaxshi. Ekspertlarning tahlillariga ko'ra, joriy yil yakuniga qadar Samarqand viloyatining markaziy yo'llarida transport tizimi sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarilib, avtomobillarning harakatlanishi ancha muvofiqlashtiriladi. Agar hududda qazish ishlari olib borilmasa, ravon yo'llar aholiga kamida 15 yil xizmat qilishi prognoz qilinmoqda. Ravon va tekis avtomobil yo'llari nafaqat shaharning qiyofasi, balki iqtisodiyotiga ham katta ta'sir ko'rsatadi.
zamonaviy transport tizimiga ega rivojlangan davlatlarda tobora cheksiz yo'llar konsepsiyasining joriy etilayotganini ko'rishimiz mumkin. O'zbekiston ham shu qatorda yangi texnologiya va xorij tajribasi evaziga mana shu konsepsiya sari odimlab bormoqda. Ya'ni yo'llarimiz kelajakda 100 yil ham undan ko'p vaqt mobaynida xizmat qilishi mumkin. Asosiysi foydalanishga topshirilgan yo'llar mana shu maqsad sari yana bir qadamdir. Aytish joizki, hozirgi kunda yo'lsozlik ishlari nafaqat shahar markazi, balki olis hududlarda ham olib borilmoqda. Xususan Samarqand viloyati markazidan 100 km uzoqlikda joylashgan Nurobod tumanining eng chekka Omondaro mahallasi misolida olsak, hududda 6,5 mingga yaqin aholi istiqomat qiladi. Ma'lumot uchun, mahalliy yerlar 2016 yilgacha asfalt yuzini ko'rmagan. Omondaro mahallasi oqsoqoli ko'p yillik og'riqli nuqtani shunday tasvirlaydi. 16 yilgacha bu yo'lga bironta bir hattoki bir qo'l ham tegizilmagan edi. 18 yilda obod qishloq dasturi bo'yicha 1 km qurildi, shundan keyin yana to'xtadi. Tashkilotlarga murojaat qilishda davom etdik. Faqat shu bo'ladi bilan kelgan edi. Mana shu olgan javoblarimizning hammasi oldingi yilga mo'ljallangan mablag'larning hisobiga qoplanadi. Oldingi yilga olgan mablag'larning hisobiga qoplanadi degan javob olganmizda. Ammo joriy yil 18 aprel kuni vaziyatga keskin burilish yasaldi. Prezident video selektor yig'ilishida Omondaro mahallasini og'ir ahvoldagi hududlar ro'yxatidan chiqarish topshirig'ini viloyat hokimligiga topshirdi. Ko'p o'tmay hokimiyat mutasaddilari boshqa mavjud muammolar qatori yo'llardagi kamchiliklarni ham o'rganishdi. Bir oy avval ijodiy guruhimiz bilan Cho'nqaymish qishlog'iga tashrif buyurganimizda yo'lsozlik ishlari endi boshlanayotgan edi. Mana qisqa muddat ichida 10,5 kilometrlik yo'lning bir ma'lum qismiga asfalt yotqizildi va hozirda mahalliy aholi mana shu yo'llardan foydalanib o'z manzillariga nisbatan tezroq yetib borishmoqda. Lekin hali oldinda qilinadigan ishlar ko'p. 6-may kuni 02/01/176 sonli tadbir ishlab chiqilib, shuni hayotga tatbiq qilish boshlandi. Mana endi ko'rib turibsiz, shu 11 kilometrlik yo'ldan hozir 4,5 kilometrga shivin to'g'ilgan, 1 kilometr 300 metr joyiga mana asfalt yotqizilgan. Bu 10,5 kilometr yo'lga shu asfalt yotqizilishi kerak. Ertaga bitgandan keyin juda xalqning ruhiyati yaxshilanadi, xalqning mamlakatga bo'lgan ishonchi, prezidentiga bo'lgan ishonchi yanada ortadi. Bularning hammasi xalqning kelajagi baxti uchun. Mana shu yo'llar bitsa, hududning nafaqat transport tizimi, balki turizm infratuzilmasi ham yaxshilanadi. Nafaqat bizning aholi, Qashqadaryoning Kitob, Sharsabi, Chiroqchi xalqlarining ham dimog'i choq bo'lyapti. Chunki ular agar Samarqandga boradigan bo'lsa, Sharsabizni olsangiz, 110 km masofani aylanadi. Kitob 90 km, bu yerdan kelsa 45 km. Mana shunda katta yo'lga chiqadi, ketdi. Bu ham iqtisodiy jihatdan odamlarga qulay. Ham odamlar ezilmaydi. Bu yerdan orom uxlab ketadi mana hammasi. Avvali choyniga choyinsa bo'ladigan choyinam chiqib ketadi bular hamma. Mahalla oqsoqoli aytganidek, qaror ijrosi bilan yaxshi. Demak, oldinda inson qadri, aholi manfaati yo'lida qilinadigan ishlar ko'p. Obod yo'llar nafaqat mahalla, qishloq, viloyat aholisining ko'nglini xushnud qiladi, balki mamlakat iqtisodiga ham o'zining ijobiy ta'sirini o'tkazmay qolmaydi.